Lasetti Gentra qilinganini hozir tashladi. 4470 dollarga tayyor. Ikkita крыло, kapotda краска si bor ekan. Tez Telegramga o'tsanglar, 4470 dollarga ikkinchi pozitsiya oqini olib ketaverasizlar. Diskalar bilan tayyor. Любой документ bo'ladi, 50 parti. Telegram kanaliga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olaverasizlar. Albatta, bu eng arzon Namangan bozori. Lasetti kirib kelyapti, Damazlarni tashladik. Mana u Gentra qilingan, Lasetti Gentra qilingan, 3 pozitsiya avtomat. Buni kecha tashlagandik, bu ham shu yerda turibdi. Buni 4700 dollarga tashlaganmiz. Telegram kanaliga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olaverasizlar. Holat zo'r. Hozir Nexia 2 ni olib kiramiz, Nexia 2 ni tashlaymiz. Nexia 2 lar ham mana shu yerdagi hammasi sotiladigan mashinalar. Успеть qilib qolinglar, tez kelib bugun tashlayapmiz hammasini. Telegram kanaliga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib, gaplashib, yo bo'lmasam kelib ko'rib, baraka qilib olib ketsanglar bo'ladi, bosamiz ekanlar.